bolalar milliy tibbiyot markazida klinik onkologiya va gematologiyada hujayralar, hujayrali texnologiyalarni qo'llashning dolzarbligi mavzusida davra suhbati tashkil etildi unda xavfli o'sma kasalliklarini samarali davolash choralari jahonda qo'llanilayotgan dori vositalari xususida so'z bordi jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra har yili bir yarim milliondan ortiq kishi onkologik kasalliklar ki bo'yicha ro'yxatga olinadi so'nggi paytda saraton kasalligining o'nta turi ko'p uchramoqda shulardan oltitasi odam a'zolarida va ikkitasi qon hamda limfa a'zolarini shikastlaydi davra suhbatida mazkur xastalikni erta aniqlash va zamonaviy tendensiyalarni qo'llagan holda biotibbiy hujayra mahsulotlari orqali davolash xususida so'z bordi muloqotlar davomida koreyalik olimlar tibbiyotda hujayra texnologiyalaridan foydalanish o'zak hujayra orqali onkologik kasalliklarni davolash bo'yicha tajribalari bilan o'rtoqlashdilar maqsadimiz o'zbekistonda e hamke... NK hujayralari bilan bog'liq preparatlarni ishlab chiqarish orqali onkologik dori vositalari samaradorligini oshirishdir NK dori vositalari bu organizmning o'zidan hujayra olib ishlov beriladi va yana qayta organizmga yuboriladi bizning kompaniyamiz aynan shunday saraton kasalligiga qarshi kurashuvchi dori vositalarini ishlab chiqaradi davra suhbatida so'nggi yillarda yurtimizda gematologik va onkogematologik xizmat ko'rsatish tizimiga jiddiy e'tibor qaratilayotgani xususida so'z bordi haqiqat, ushbu sa'y harakatlar har bir kun har soniyadan umid va najot kutayotgan bemorlar taqdirini o'zgartirmoqda xastadillarga ishonch bermoqda biz bolalarda qon raki kasalligida ilk suyak ko'chirib o'tkazish amaliyotini bajarganmiz 6 nafar bolachamizda ularning ahvoli bugungi kunda yaxshi va batamom qon raki kasalligidan davo topgan bolalar hisoblanadi hujayra terapiyasining o'zbekistonda e, ham yo'lga qo'yilishiga erishilyapti bundan olinadigan e, natija rak hujayrasiga qarshi kurasha oladigan hujayrani o'zbekistonda yaratish davolash usullarini o'zbekistonda ham kelajakda yo'lga qo'yilishiga erishiladi ishtirokchilar suhbat davomida saraton kasalligini davolovchi yangi usullar vaksina terapiyasi amaliyotda qo'llanilayotgan zamonaviy texnologiyalar haqida ham fikr almashdilar koreyalik hamkorlar bilan ushbu yo'nalishni rivojlantirish bo'yicha memorandum ham imzolandi